Selamünaleyküm ve rahmetullah. Abi bizden kuzeti barışçılı. Bugün Ahun Baba iftarımızı. İki tors otu. Beşte khanadan. İki tors otu, beşte khana. Hole. Tepede balkon çeseyen boladı. Bitti ikide, üçte tortta hole'umuz var egen. Bittesi satılı egen. Hop. Mana ko'chalar. Mana ko'chalar, asfalt ko'cha, mana. Ha, hozir uylarimizni ko'rsataman. Ko'chasida mana ko'ryapsizlar, bir 15 metrli agorod ham bor ekan. Hop, bu hovlarimizni 4 ta Ahun Boboyev oxirgi joylarida. Narxi ikki xil narx. Shu holatida bor. Yoki patiluch holatida bor. Mana bu yer kirish darvoza bo'ladi, elektronli darvoza. Bu yer sanuzel bo'ladi. Fasad bitkizib berilib, tom yopib, aksoroqlar qo'yib beriladi. Assalomu alaykum, xorbiyusizda. Tegi podval. Hop, azizlar, mana kirish. Bismillah. Hol. Televizor turadigan joy. Kattagina hol bo'lar ekan. Kuxna bo'ladi. Bu yer общий санузел bo'ladi. Bu yer spalniya yoki zal bo'ladi. Ustida yotadigan joy. Bu yog'imiz balkon bo'yapti. Balkon emas, ochiq zona bo'yapti. Mana sanuzel oynalari. Tepada uy oynasi, ko'chaga bitta uchuv joy. Endi bitish arafasida, xudo xolasa, bir 2 haftada bu quruvchi ustalar chiqib ketar ekan. Ketidan gipsa kardonchilik tushsa kerak, shifoklovka cho'rnoni qilib qo'yishadi. Hop, bu yerda mana chiqurishimizni to'g'rida sanuzel, bu yerda bitta hol, xona qovursa bo'ladi. Bu yerda bitta spani bo'ladi. Balkonga chiqadigan eshigi bor ekan. I bu yerda spani bo'ladi. Hop, shu qizuv narsasi, sizlarga ko'rsataman hozir. Bu yerda bitta qizuv narsasi. Mana mamut zakriti balkon. Devor orqasi qo'shinniki. Xuddi mana bu yerda qo'shinniki bo'lganda, bu yerda balkon bo'ladi, o'tiradigan joy. Ro'parada hech qanaqa hovli ko'rinadigan narsa yo'q. Hop, bizdan kuzatib boruvchilar, bizada Instagram, Telegram, Facebook, YouTube kanallarimiz bor. Halol makler deb yozsanglar chiqadi. Podpiska bo'lishni unutmanglar. Bizani kuzatib boringlar. Biz orqali bir uyli bo'lib qolsanglar, biz xursand bo'lamiz. Buni podvolga tushamiz hozir. Podvol 50% podvol. Binanın üyü 50% çıkanda kottakine hani kitabı olsa böyle diye oynaları var. Hop, hole 5'te bitti satılıyor. Narxı karobka holati 115 000. Yine bir apisane diyoruz o tamamını. Rahatsız ol. Narxini aniqlashtirib olmadi, hali 100%. Patkuch 145 000. Oldida xudo xolisi 10 metrli agorod bor. Agorod ish qozlandi qatiga. Mana bu yerda ketdi. Mana uchta bor. Uchta to'rtta hovli ketdi.
Biz havadan çıkarttı havanda. Sütram yeteyim böyle de. Manzilli silatı ötemi Ahun Babayev. Tamojni ko'chasining oxirida. Uyi ko'raman deganlar. Pastda telefon raqam bor. Bemalol qo'ng'iroq qilib uchrashib ko'rsanglar bo'ladi. Okey bit. Korobka holati 115 mingmidi? Qatluc 145 ming. Korobka holati qanaqa bo'ladi? Korobka holati suat traverting gips kardon elektromontaj bo'ladi. Elektromontaj bo'lar ekan, gips kardon bo'lar ekan, ko'chaning akfironlari qo'yib berilar ekan. Tramintin bo'lar ekan, fasadli, oldida katta agroti bo'lar ekan, bularni 13 metrli. 13 metrli, 10 metr deyotadi, 13 metrli agroti bo'ladi. Garaj. 3 ta mashina kiradigan garaji bor ekan. Shoshilinglar. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Ma'lumotni beraman sizlarga. Korobka holati shu suvoladan chiqishi, shpaklovka bo'lishi, gipsa kardondan chiqish muddati. Xo'p, hozir avgust oxirigacha tushyapti hovlining egalari. Patkluch holatini sentyabr o'rtasiga qilib beramiz tushyapti. Kimdir patkluchsiz sentyabr o'rtasi yoki sentyabr oxirigacha bitirib berishadi. U 145 ming bo'ladi. Yo'q, korobka holatda hali o'zim remont qilaman degan odam 115 ming. Yana bir ikki kishi kelishar ekan. Bemalol kelib ko'rib olsangiz bo'ladi. 2 to'r sotib 5 ta xona.